1959 yılda Jahon kino ixlosmandlarini yuraklarini larzaga keltirgan Jazda faqat qizlar filmining namoyishidan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarining Kansas shtatida mazkur filmni namoyish etishni shtat ma'muriyati taqiqlagan ekan. Sababi filmni tomosha qilib kinoteatrdan chiqqan erkaklarning ruhiyatida ayol kishiga nisbatan talab paydo bo'lib, shu filmdan keyin shtatda zo'rlash jinoyati son jihatdan juda ko'payib ketgan ekan. Ikkinchi sabab esa Marilyn Monroe bilan Tony Curtisning filmdagi juda ochiq sahnasi. Nimaligini tushunganingizdan xursandmiz. Shunga o'xshash kino haqidagi qiziqarli ma'lumotlarini Turfa Olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. 1935 yili Italiya davlati hukumatining qaroriga asosan mamlakat hududida Mickey Mouse ishtirokidagi multfilmlarni namoyishi taqiqlab qo'yilgan. Bunga sabab nimaligini Walt Disney kompaniyasining mas'ullari so'raganda, ular Mickey Mouse bizni bolalarimizni qo'rqityapti deb javob bergan ekan. Yana bir taqiqlash haqida. Duran Duranning Qizlar filmida nomli klipini jahonda eng ko'p muxlisga ega bo'lgan musiqiy kanal MTV ning rahbariyati efirga qo'ymagan. Nimagaligini klipni ko'rgandan keyin tushundik. Klipda yalang'och qizlar loyga bulg'anib, bir-biri bilan jang qilgan. Indiana Jones filmi orqali dunyoga mashhur bo'lgan Harrison Fordga 1975 yili Hamma oilada filmidagi Mike'ning rolini taklif qilishgan ekan. Shunda Harrison Ford bu bilan odamlarga ko'ringandan ko'ra yaxshisi men operatorga suv keltirib tura qolay deb roldan voz kechgan ekan. Endi qizig'i, shu rolni hozir hamma taniydigan Jackie Chan o'ynagan. Gollivudning ko'zga ko'ringan aktyorlaridan biri Roger Mur James Bond rolida suratga tushgan eng qara aktyor hisoblanar ekan. U Sen yasha va o'lishga imkon ber filmidagi James Bond rolida o'ynaganda 46 yoshda bo'lgan ekan. Yana shu filmga taalluqli ma'lumot. Sher yurak filmi uchun Oscar mukofotiga sazovor bo'lgan Mel Gibson Oltin ko'z filmida suratga tushish taklifini qat'iyan rad etgan ekan. Nega deb rejissyor undan so'raganda, u James Bond nomi menga yoqmaydi. Qolaversa u filmda deyarli hamma suratga tushib bo'ldi. Meni odamlar Bond nomi bilan eslashini xohlamayman degan ekan. Los Angelesdagi Gollywood yozuvining tarixidan. Mazkur yozuv 1923 yilda tog' bag'riga yozilgan bo'lib, reja bo'yicha u 1,5 yil turish kerak bo'lgan. Ammo Los Angelesga shu yozuvlar sabab shu darajada ko'p odam kelganki, shahar ma'muriyati uni olib tashlamaslikka qaror qilgan. Endi dahshatlirog'i 1932 yili ish yurishmagan aktrisa Neck and Whistle Gollywood so'zining birinchi harfini tepasidan pastga o'zini tashlab, o'z joniga qasd qilgan ekan. Yana fojia. Farsaj filmining oxirgi qismi uning bosh qahramonlaridan biri Paul Walker xotirasiga bag'ishlanadi. Bunga sabab esa 2014 yilning yozida Paul Walkerning Roger Rodos bilan Porsche avtomobilida halok bo'lganidir. Paul Walker va Roger Rodos bir-biri bilan ko'pdan tanish bo'lib, Rodos axlatni qayta ishlash zavodining rahbari sanalgan. Ular xayriya tadbiridan chiqib, uyiga ketayotganida fojia ro'y bergan. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, rulda bo'lgan Rodosning murdasi shu darajada yongenki uni hatto tanib ham bo'lmagan. Walt Disney super kompaniyasiga faoliyati davomida eng ko'p zarar keltirgan multfilm bu Qizil sayyora sirlari multikartinasidir. E'tibor qilamiz, bu kartina kompaniyaga 130 million dollar zarar keltirgan. Endi negaligini aytamiz. Bu multfilm umumiy miqdorda 39 million dollar yig'gan. Multikartina uchun esa 170 million dollar sarflangan. U o'z pulini qoplamagan. Bugungi kunda eng omadsiz filmlar reytingida Qizil sayyora sirlari kartinasi birinchi o'rinda turadi. Ben Affleckning birinchi rejissyorlik ishi bo'lmish Argo operatsiyasi filmi 3 nominatsiya bo'yicha Oscar mukofotiga sazovor bo'ldi. Bundan tashqari ushbu kinokartina 200 million dollardan ortiq mablag' yig'di. Bu degani u Ben Affleck uchun 140 million dollar mablag' keltirdi degan gapdir.
Allohning qudrati beqiyos. Yana bir ulkan va ommaviy isbot. Mel Gibsonning Masihning ehtiroslari filmida bosh qahramon rolini, ya'ni Iso Masihni ijro etgan aktyor Jim Caviezel butun film syomkasi davrida bir emas 10 martalab jarohat oldi. Oldiniga chap yelkasi singan bo'lsa, keyin yiqilib oyoqlarini qattiq jarohatladi. Eng dahshatlisi uni chaqmoq urdi. Yaxshiyam u tirik qoldi. Shundan keyin aktyor ishonasizmi yo'qmi? Rejalashtirgan barcha filmlarda o'ynashdan bosh tortdi va 1 yil davomida shifokorlar ko'rigida bo'ldi. Siz bizni qanday qo'llashni yaxshi bilasiz. Bu like, turfa olamni kuzatishda davom eting. Yanada qiziqarli ma'lumotlar oldinda.